Assalomu alaykum, efirda axborot 24 dasturi, dastlab dasturimiz haqida qisqacha. Kichkina demang bizni. Kichik biznes vakillari o'zlarining katta rejalariga qanday erishmoqda? Andijon viloyatidan reportaj. Xalqqa qayishayotgan qabulxonalar. Birgina Jizzax viloyatida 7 oy davomida xalq qabulxonalari tomonidan 6000 ga yaqin muammo hal etildi. Sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim. Istiqlolimiz sanasiga bag'ishlab o'tkazilgan onlayn madaniy ma'rifiy tadbirdan reportaj. Shakl o'zgargani bilan mohiyat, mazmun, maqsad o'sha. Ona xalqimizga mustaqillik shodiyonasini, mustaqillik kayfiyatini ulashishdir. Aniq tashxis, chuqur tahlil va to'g'ri taqsimot. Koronavirus bilan kurashda maxsus markazlar yaxshi samara bermoqda. Ularning navbatdagisi Nukusda ham faoliyat boshladi. Hisob-kitob kerak, ayniqsa energiya sarfida. Janubiy Koreyaning nufuzli kompaniyasi bilan elektr quvvatini hisobga olishni avtomatlashtirish masalasi muhokama qilindi. Poytaxtda tibbiy jihozlarning noqonuniy savdosi, Navoiyda esa giyohvandlik moddalari. Boshqaruv xodimlari respublikamizning turli hududlarida qonun buzilishlarini fosh etishdi. Kunduzgi shaklda o'qiydigan barcha talabalarga 10% chegirma berilishi belgilandi. Moliyaviy shaffoflik qanday ta'minlanadi? Senat qo'mitasidagi muhokamalar. Davlatimiz mustaqilligining qutlug' to'yi oldidan amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, barcha sohalarda erishilayotgan natijalarni tahlil qilar ekanmiz, bu o'zgarishlar zamirida tadbirkor va ishbilarmonlarning tashabbuslari va ularga bo'lgan e'tibor muhim o'rin tutayotganligiga guvoh bo'lamiz. Bugun mamlakat yalpi ichki mahsulotining qariyb 57% kichik va o'rta biznes subyektlari zimmasiga to'g'ri kelayotgan bo'lsa, aholining 82% ushbu tarmoqda xizmat qilyapti. Davr ruhi, talab va taklif tushunchalarini faoliyatiga singdirgan Andijondagi quvvatlar misolida taraqqiyot jarayonini kuzatamiz. Shuni aytish joizki, ayniqsa keyingi paytda tadbirkorlar o'zlariga bo'lgan yuksak e'tibor va qo'llab-quvvatlashni yaqqol his etmoqdalar. Kattami, kichikmi, har bir korxona, har bitta ish o'rni, ishlab chiqarilayotgan mahsulot bugun iqtisodiyotimizda juda ham muhim. Ularning faoliyati xalqimiz turmush darajasini yaxshilashga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatli. Shu bois masalan, Qo'rg'ontepa tumanida pandemiya sharoitida ham iqtisodiy ko'rsatkichlar anchagina oshgan. Bunda albatta ishlab chiqilgan yo'l xaritasi va sektor mutasaddilarining tadbirkorlik subyektlariga ko'rsatayotgan amaliy ko'magi qo'l kelyapti. Shuningdek, kichik sanoat zonalarida tadbirkorlar tomonidan biznes rejalarini ishlab chiqishga berilayotgan yaqindan ko'mak ham korxonalar ishga tushish muddatini qisqartirish bilan birga ularning samarali tarzda faoliyat olib borishiga yordam beryapti. Misol uchun tumandagi Context Group korxonasi ham ishlab chiqarish hajmini oshirib, klaster shaklida faoliyatini davom ettirmoqda. O'tgan yili bizning ishlab chiqarish ko'rsatkichlarimiz umumiy hisobda olganda 70 milliardga yaqin bo'lgan bo'lsa, bu yil 2020-yil shu kunga qadar 100 milliard so'mdan ortiq miqdorni tashkil qildi. İş o'rinlari yaratish esa o'tgan yilda hisobida 300 ga yaqin bo'lgan bo'lsa, hozir kunga pandemiya sharoitida bo'lishiga qaramasdan jami ishchilar sonimiz 1000 o'ringa yaqinlashdi. Kelgusi 2 oy ichida bu ish o'rinlarini yanada ko'paytirib 1.5 mingga yetkazish rejalashtirganmiz. Tadbirkorlar olgan kredit muddatlarini ma'lum vaqtga yetarli muddatlarga cho'zib berish imkoni yaratildi. Hantex Group MCG bu imkoniyatlardan foydalandik. Hozirda ishlab chiqarish salohiyatimiz va eksport salohiyatini pandemiya vaqtida ham orttirib bajaryapmiz va buni ustida yeng shimarib ishlayapmiz. Mazkur korxona ham dastlab uyda kichik sex sifatida faoliyat yuritgan edi. Endilikda esa 400 nafarga yaqin opa-singillarimiz bandligi ta'minlandi. Eng asosiysi, tayyor bo'layotgan mahsulotlar xorijiy davlatlarga eksport qilinmoqda. Bizning korxonamiz 2017-yil tashkil topgan. Asosiy tirkadaj mahsulotlarni ishlab chiqarishga moslashgan. 2019-yil faoliyatimizni kengaytirish maqsadida 2 milliard so'm kredit olib, faoliyatimizni yurgizib keldik. Pandemiya davrida faoliyatimizni to'xtatib qo'ymaslik uchun 1 milliard so'm aylanma mablag' uchun kredit ajratib berdi. U kreditni olib, faoliyatimizni yurgizdik. Yana 950 ming dollar xorijiy kredit liniyasidan olib, faoliyatimizni 200 ta ish o'rin qo'shimcha yaratdik. Qo'shimcha to'qu, pecha, tikuv mashinalarini olib keldik. Faoliyatimizni yurgizib kelyapmiz. Bu kredit olishdan oldin oyiga 150 ming dollar eksport qilardik. Kredit olgandan so'ng 400 ming, 500 ming dollarga eksportimiz oshdi.
Mana bu trikotaj mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxona bankdan 320 ming AQSh dollar miqdorida imtiyozli kredit oldi. Zamonaviy tikuv jihozlari olib kelingach 20 ta yangi ish o'rni yaratildi. Korxona 2018 yilda ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni asosan mahalliy bozorga sotar edi. Endilikda esa ularning xaridori xorijda ham chaqqon bo'lib qoldi. 2020 yılının Mart ayında bizge 3 milyar kredi ajratılıp, bu kredi mablağlarını 120 de şu yerde boş yürüyen ayolların işbirine tamirlash maksadıyla şu yerde trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishga korxona ochdik. Bu korxonamız açılıp şu faaliyet 2 aydan beri yürüyen bo'lsa, 2 aydan beri bana Xudo xohlasa eksport bilan shug'ullanib, to'liq faqat eksport mahsulotlari chiqarilyapti. Hozirda mana 2 oy mobaynida 320 ming dollarlik eksport mahsulotimizni chetga chiqardik. Albatta, ishlab chiqarish jarayonida raqobat birinchi o'rinda turadi. Bunda mahsulot qanchalik sifatli bo'lsa, xaridor ham shunga yarasha ortadi. Mahalliy bozorni egallagach, xorijga eksport qilina boshlaydi. Bir so'z bilan aytganda, ishlab chiqarish jarayoniga malakali mutaxassislar, dizaynerlar va eng asosiysi zamonaviy texnologiyalar joriy qilinsagina reja qilingan maqsadlarga erishish tayin. Yurt obodligi va xalq roziligi bu hamohanglik bugun turmush tarzimizda yanada yaqinroq ifoda topmoqda. Birgina xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqqa xizmat qilishi kerak degan tamoyil muloqot olib borish, muammolarni hal etishni mexanizmiga aylandi. Sir emas, yil boshidan buyon kuzatilgan pandemik vaziyat qiyin holatlarda ham odamlarning muammolarini xalqchil hal qilish kun tartibidan tushgani yo'q. O'zbekiston Respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi va xalq qabulxonalari axborot tizimiga 2020 yilning 1-avgust holatida 545 300 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ularda 582 000 900 dan ortiq muammo va masalalar ko'tarilgan. Ko'rib chiqilgan masalalarning 350 900 tasi yoki 64.8% bo'yicha fuqarolar talab va istaklarini qanoatlantirishga erishilgan. Odamlar yo'llagan murojaatlar tahlili, real hayot manzarasi Jizzax viloyati misolida. Jizzax viloyatidagi xalq qabulxonalari ham pandemiya sharoitida aholi muammolari bilan ishlash jarayonini ikki hissa kuchaytirgan. Bu jarayonda ayniqsa ishsizlik muammosini hal qilish, yoshlar bandligini ta'minlash, aholini ko'p yillardan beri o'ylantirib kelayotgan infratuzilmalar bilan bog'liq muammolarni hal qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. O'tgan 7 oy mobaynida viloyat xalq qabulxonasiga 8557 ta murojaatlar kelib chiqqan bo'lib, ularning 5925 tasi ijobiy hal etilgan. 2257 ta murojaat bo'yicha huquqiy tushuntirish va maslahatlar berilgan. 274 ta murojaat ayni paytda o'rganish jarayonida. Xalq qabulxonalarida muayyan bir shaxs hayotiga tegishli muammolarni ham, bir paytning o'zida ko'pchilikning manfaatiga daxldor masalalarni ham hal etishga bir e'tibor qaratilmoqda. Bahor faslidagi sel toshqinlari har yili Zomin tumanidagi Pishog'or qishlog'ini ikkiga ajratib qo'yardi. Oqibatda qishloq boshida yashovchilar 50 qadam joyga 6 kilometr masofadan aylanib o'tishlariga to'g'ri kelar. Bu ayniqsa maktabga qatnaydigan o'quvchilar va o'qituvchilar, ota-onalar boringki, ko'pchilik uchun katta muammo edi. Aholi murojaatlaridan so'ng Jizzax viloyatidagi xalq qabulxonasi mas'ullarini jalb qilib, bu muammoni har tomonlama chuqur o'rgandi. Sektor rahbarlari, soha mutaxassislari va aholi bilan atroflicha maslahatlashilgach, tegishli dastur asosida qurilish ishlari boshlab yuborildi. Respublika byudjetidan Pishog'or qishlog'idagi yangi ko'prik qurilishi uchun 596 million so'm mablag' ajratilib, hozir zamonaviy loyiha asosida mustahkam ko'prik qurish, Qanglisoy daryosini tozalash, qirg'oqlarni mustahkamlash ishlari qizg'in olib borilmoqda. Tez orada bu ishlar yakuniga yetkaziladi va shu tariqa Pishog'orliklarni 15 yildan beri qiynab kelayotgan muammo barham topadi. Mana bu köprük muamması juda qiynardi bolardi. Mana shu portalda juda yaxshi odamlar bor ekan. Hatta ilib kelib ko'rib ketib, mana shu yerda ishni boshladi. Xalqimiz juda xursand, o'quvchilar, o'qituvchilar juda millatdan, davlatimizdan. Bu kichkina ish emas, juda katta ish bu. Bu endi asrlar bo'yi nevara-chevralarimizga xizmat qiladigan köprük, Xudo xolasa. Xuddi shunday muammo Baxmal tumani Usmatsoy kanali yon atrofidagi qishloqlar aholisini ham qiynab kelardi. Kanal ustiga qurilgan ko'prikni suv yuvib ketaverar, aholi esa Katta soyning u boshidan bu boshiga o'tguncha qator qiyinchiliklarga duch kelaverar edi. Xalq qabulxonasi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, sektor rahbarlari, soha mutaxassislari bilan bu vaziyatni ham obdan o'rgangach, muammo tegishli dasturga qadaldi. Bu yerda qurilish ta'mirlash ishlarini olib borish uchun salkam 4,5 milliard so'm mablag' ajratildi va ayni paytda bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda.
Aholi murojaatlariga asosan Zomin shaharchasi markazidagi yo'llar ham bosqichma-bosqich ta'mirlanmoqda. Joriy yilning o'zida tuman markazida 7 kilometrdan ziyod yo'lga qum shag'al yotqizildi. Qariyb 791 million so'm mablag' evaziga 2.2 kilometrdan ziyod ichki yo'llar asfalt qilindi. Hozirgi kunda Oqtepa mahallasidagi 700 metr yo'l to'liq qayta ta'mirlanmoqda. Shuning barobarida piyodalar yo'lakchasi, suv navlari ham yangidan o'rnatilmoqda. Shu kabi murojaatlar asosida so'nggi yillarda Gulshan qishlog'ida 1 kilometr, Pastki birlashgan qishlog'ida 2 kilometr ichki yo'llar ta'mirlab berilgan. Shuningdek, G'afur G'ulom nomidagi mahallaning Mirtemir ko'chasida salkam 1 kilometr, Taraqqiyot mahallasining Mirzo Ulug'bek ko'chasida 300 metr, birlashgan qishlog'ida 1.8 kilometrdan ziyod ko'chalar qum shag'al bilan tekislandi. Aholining mushkulini oson, uzog'ini yaqin qilgan bu kabi amaliy tadbirlardan fuqarolar minnatdor. Joriy yil boshidan buyon tumandagi xalq qabulxonasiga kelib tushgan murojaatlarning 8%ini bandlik masalalari tashkil etgan. Shundan kelib chiqib, yangi ish o'rinlarini yaratish maqsadida Achchiq qishlog'iga tutash qarovsiz yerlar o'zlashtirilib, katta bog' barpo qilindi. Bu yerdagi 200 gektarlik intensiv bog' hamda poliz ekinlari ekishga mo'ljallangan 93 gektar maydonda yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi sinovdan o'tkazilmoqda. Xorijdan keltirilgan olma, nok, shaftoli, gilos ko'chatlari to'liq tomir oldi. Hozircha bu yerda yoshlardan 50 nafari doimiy ish o'rniga ega bo'ldi. Umuman yoshlar bandligi haqida gap ketar ekan, tumanda yil boshidan buyon tegishli manzilli reja va yo'l xaritasiga binoan ishsiz yoshlarning 947 nafari qishloq xo'jaligi, 206 nafari tadbirkorlik, 41 nafari qurilish sohasiga ishga joylashtirilgan. Yana 487 nafar yosh jamoat ishlariga, 471 nafari boshqa yo'nalishlarga mehnatga jalb qilingan. 97 nafar yigit-qiz kasbga o'qitilmoqda. Yaqinda Pishog'or qishlog'i aholisining ham ko'p yillik orzulari ushaladigan bo'ldi. Qishloqdagi ilk zamonaviy tikuvchilik korxonasida qurilish ishlari tugallanib, so'ngi ta'mirlash, jihozlash ishlari ketmoqda. Yangi korxona ishga tushishi bilan shu qishloqning ko'plab xotin-qizlari o'z ishiga ega bo'ladi. Yangiobod tumanida ham aholi murojaatlari asosida yo'l, elektr energiyasi, tabiiy va suyultirilgan gaz, ichimlik suvi bilan bog'liq qator muammolarga yechim topilmoqda. Ayniqsa xalq qabulxonasining sektorlari mahalliy kengash deputatlari bilan hamkorlikda ishlayotgani har bir murojaatning tub mohiyatiga yetib borish, unga optimal yechim topishda muhim omil bo'lmoqda. Tumanning eng chekka hududlaridan biri Iskandar qishlog'i aholisi ham yaqin vaqtlargacha ichimlik suvidan qiynalib kelgan. 88 ta xonadonda 730 nafar aholi istiqomat qiladigan bu qishloqda bitta quduq bo'lib, u aholi talabini qondira olmas edi. Bu yil 350 million so'm mablag' hisobiga ikkita yangi artizan qudug'i kavlanib, aholiga toza ichimlik suvi chiqarib berildi. Eski quduqning ham ta'mirlanishi natijasida qishloq aholisining toza suvga bo'lgan talabini ta'minlash holati keskin yaxshilandi. Aholining tabiiy gaz tarmog'iga ulanish bilan bog'liq muammolariga ham yechim topildi. Ilgari gaz tarmog'i yetib kelmagan 29 ta xonadonga ham zangori olov kirib keldi. Tumanda ishsizlikdan qiynalgan aholini, ayniqsa yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida yangi yerlar o'zlashtirilib, yangi bog' va tokzorlar yaratilmoqda. Yangiobod Agrokapital ishlab chiqarish kooperativini tashkil qilish bilan ham katta tokzor yaratildi hamda 10 nafar mahalliy yoshlar ishli bo'ldi. Ular uchun qulay mehnat sharoiti yaratib berilgan. Ayni paytda oraliq ekinlar ekib, yaxshigina daromad ham olishmoqda. Albatta, bugun karantin tartib qoidalari yumshatilishi bilan odamlarning mehnat sharoiti ham kengaymoqda. Demak, fuqarolarning birlamchi hayotiy ehtiyojlari bilan bog'liq muammolarni bartaraf etishda mutasaddi davlat organlari oldida yangi imkoniyatlar paydo bo'layotgani aholimizning roziligiga sabab bo'layotgan xayrli ishlar ko'lami yanada kengayishiga xizmat qiladi. Janubiy Koreyaning KT Corporation kompaniyasi mamlakatimizda elektr energiyasi iste'moli hisobini yuritish va nazorat qilish bo'yicha avtomatlashtirilgan Askue tizimini joriy etish bo'yicha asosiy hamkor hisoblanadi. Ayni paytda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan elektr energiyasini hisobga olishni avtomatlashtirish markazi foydalanishga topshirilishi munosabati bilan kompaniya vitse-prezidenti boshchiligidagi delegatsiya a'zolari poytaxtimizda bo'lib turibdi. 2020-2030 yillarda O'zbekiston Respublikasini elektr energiyasi bilan ta'minlash konsepsiyasining qabul qilinishi mamlakatning energetika xavfsizligini ta'minlash, iqtisodiy sohalar va aholining energiya resurslariga tobora o'sib borayotgan ehtiyojini qondirish imkonini beradi.
Ta'kidlash joizki, ushbu strategiya xalqaro ekspertlar ishtirokida ishlab chiqilgan bo'lib, jadal rivojlanayotgan mamlakatimiz aholisi va iqtisodiyotining energiyaga bo'lgan talabini qondirish maqsadida sohani tubdan isloq qilishga yo'naltirilgan. Mazkur konsepsiyaga asosan 2030 yilgacha elektr energiyasining o'rnatilgan quvvatini 12.9 gigavattdan 29.3 gigavattgacha ishlab chiqarishni esa 63.6 milliard kilovatt soatdan 120.8 kilovatt soatgacha ko'paytiriladi. Shuningdek, elektr energiyasini ishlab chiqarishdagi tabiiy gaz sarfini 16.5 milliard kubometrdan 12.1 milliard kubometrgacha qisqartiriladi. Elektr energiyasini uzatishda yo'qotishlarni 200%-35% va uni taqsimlashda 6.5% kamaytiriladi. Mamlakatimizda elektr energiyasini hisoblashning avtomatlashtirilgan tizimi joriy qilinmoqda. Ushbu tizimning eng katta qulayliklaridan biri ishda inson omilining nihoyatda past ekanligida. Chunki yangi loyiha har bir hudud uchun elektr sarfini onlayn tarzda aniq ko'rsatib turish imkoni beradi. Shunga asosan kerakli miqdorda energiya yetkazib beriladi. Elektr ta'minotini bir maromda bajarish yo'lga qo'yiladi. Janubiy Koreyaning Kitay Corporation kompaniyasi tomonidan Samarqand, Buxoro va Jizzax viloyatlarida o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Dastlabki sinov yakunida tizimda energiya yo'qotilishi keskin kamaygani kuzatilishi bilan bir qatorda qulayliklar yaqqol ko'zga tashlandi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatida Janubiy Koreyaning Kitay Corporation kompaniyasi vakillari bilan o'tkazilgan muloqotda mamlakatimizda elektr energiyasi sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar xususida ma'lumot berildi. Uchrashuv davomida tomonlar o'rtasida o'zaro hamkorlik natijasida elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini joriy qilish istiqbollari hamda bu borada yaqin kelajakda olib borilishi lozim bo'lgan masalalar muhokama qilindi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi tomonidan respublikamizda ASKUE tizimini joriy qilingandan so'ng biz qo'shni davlatlarga ham ushbu loyihani amalga oshirish imkoniyatini berish, ya'ni xorijiy kompaniya bilan hamkorlikda ularga ham ushbu loyihani amalga oshirish takliflari berildi. Muloqotda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi mamlakatimizda mazkur tizimni joriy qilish bo'yicha Janubiy Koreya tomonidan ko'rsatilgan hamkorlik uchun alohida minnatdorlik bildirib o'tdi. Ta'kidlangandek, ushbu tizim mamlakatimizda elektr energiyasi sarfi hamda hisob-kitob sohasida tub burilish yasaydi. Uchrashuvda hamkorlikning yaqin kelajakdagi imkoniyatlarini hisobga olgan holda davom ettirish yuzasidan yangi takliflar o'rtaga tashlandi. Xususan mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarida ham elektron hisoblagichlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, servis xizmat ko'rsatuvchi markazlarni tashkil qilishda hamkorlik qilish taklif etildi. O'z navbatida janob Li Hansub Janubiy Koreya va O'zbekiston o'rtasida uzoq muddatli va ishonchli hamkorlik o'rnatilganligini ta'kidlab, mamlakatimizda so'nggi yillarda turli sohalarda bo'lgani kabi energetika sohasida olib borilayotgan islohotlarni yuqori baholadi. Shuningdek, Kitay Corporation kompaniyasining O'zbekistondagi faoliyatiga keng imkoniyat yaratgani, yaqin kunlarda ishga tushirilishi rejalashtirilayotgan elektr energiyasini hisobga olishni avtomatlashtirish markazi mintaqada yagona ekanligini alohida qayd etib o'tdi. O'zbekiston tabiiy resurslari, yuqori malakali kadrlar va qulay geografik joylashuv bilan ulkan iqtisodiy salohiyatga ega davlat. Biz mamlakatingizni ishonchli hamkorlarimizdan deb bilamiz. Ayni paytda energetika sohasini avtomatlashtirish tizimini amalga oshirishda bir qator loyihalar ustida ishlayapmiz. Mazkur loyihalar iste'molchi va elektr ta'minoti korxonasi o'rtasida bir qator qulayliklarni yaratadi. Xususan elektr energiyasi iste'moli va texnik yo'qotishlarning nazoratini olib borish iste'molchilarga uzluksiz va sifatli elektr energiyasi yetkazib beradi. Muloqotda elektron hisoblagichlarga texnik xizmat ko'rsatuvchi markaz tashkil etish yuzasidan ham o'zaro kelishib oldik. Uchrashuv davomida tomonlar avtomatlashtirilgan tizimni belgilangan muddatlarda sifatli yakunlash bo'yicha muzokaralar olib bordilar. Bugun xalqimiz bir yoqadan bosh chiqarib, o'z oldiga insoniylik, bag'rikenglik, saxovat va olijanoblik kabi ezgu va ulug' maqsadlar qo'yib, Istiqlol bayramining 29 yilligini munosib kutib olishga tayyor turibdi. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi, Madaniyat vazirligi hamda qator tashkilotlar hamkorligida Sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim shiori ostida onlayn uchrashuv o'tkazildi. Ushbu loyiha doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlar aholisi vakillarini karantin talablari asosida jalb etgan holda taniqli olimlar, yozuvchi va shoirlar, madaniyat va san'at namoyandalari ishtirokida onlayn tizimida madaniy ma'rifiy tadbirlar amalga oshirilmoqda. Yangi loyihaning ilk kuni poytaxtda onlayn tarzida Xorazm va Toshkent viloyatlari faollari va jamoatchilik vakillari bilan o'tkazildi.
Masofalar hiç qachon ta'sir qilmayapti va qilmaydi ham, chunki baralla aytaman, hurriyatdan ko'ra kattaroq baxt yo'q. Bu O'zbekistonda yashayotgan har bir fuqaroni qalbidagi g'urur bayrami deb aytish mumkin. Shu bilan birga mana shu pandemiya davrida yanada nur ustiga a'lo nur bo'lar edi. Ushbu bayramni bir oilaviy bayramga ham aylantirsak, ya'ni har bir xonadon o'zida o'sha o'zini nabiralari bilan, o'zini farzandlari bilan oila davrasida shu kunni alohida bir bayramona tayyorgarlik ko'rib, yoshlarimiz ongiga singdirib boradigan bo'lsak, bu albatta bu yanada kelajakda juda ham katta o'z natijasini beradi. So'zga chiqqanlar, mamlakatimiz hayotining turli sohalarida amalga oshirilayotgan islohotlar aholi turmushini yaxshilash, dunyoqarashini yuksaltirish, yurtimizni har tomonlama obod qilish, uning iqtisodiy qudratini kuchaytirish, yangi O'zbekistonning dunyo hamjamiyatidagi nufuzi va obro'sini oshirishga xizmat qilayotganini ta'kidlashdi. Pandemiya sharoitida ham bu sa'y-harakatlar izchil davom ettirilayotganini aniq hayotiy misollar bilan asoslab o'tishdi. Endi albatta karantin pandemiya sharoiti juda ko'p bir imkoniyatlarini deylik, ma'lum bir ma'noda deylik, chekladi. Ma'lum bir qiyinchiliklar, zahmatlarini butun jahon hamjamiyati qatorida boshimizdan kechiryapmiz. Lekin shunday holatda ham xalqimizning bunyodkorlik salohiyati, yaratuvchanlik salohiyati deylik, nechog'lik bir katta bir ne'matlar berayotganligini bugun hammamiz guvohi bo'lib turibmiz. Bayram arafasida xalqimiz sevimli san'atkorlari, shoir va yozuvchilar, olimlar, davlat va jamoat arboblari bilan uchrashishga odatlangan edi. Karantin qoidalariga rioya etish sabab endi biroz o'zgarish, o'zgacha yondashuv. Pandemiya bizni qaysir ma'noda yangicha yashashga, mavjud vaziyatga moslashib, qaysi sohada bo'lmasin, faoliyatimizni davom ettirishga o'rgatyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Mustaqillik arafasida mana bunday ajoyib tadbirlar viloyatlarda uchrashuvlar tarzda o'tkazilar edi. Lekin bunday uchrashuvlar ayni paytda onlayn tarzda ko'chirildi. Shakli o'zgargan bilan mazmun, mohiyat, maqsad o'xshasha. Xalqimizga mustaqillik bayrami kayfiyatini ulashish mana bunday ajoyib tadbirlar misolidan. Pandemiya sharoitida ishlashga o'rganish, buning uchun belgilangan karantin qoidalariga qat'iy amal qilish, ilgari yo'l qo'yilgan xatolarni takrorlamaslik lozim. Olib borilayotgan bu kabi chora-tadbirlarda senator va deputatlar ham chetda turmasligi zarur. Xalq deputatlari Surxondaryo viloyati kengashining sessiyasida ushbu mavzuga urg'u berildi. Video konferensiya aloqa tarzida bo'lib o'tgan sessiyada Oliy Majlis Senati raisi ishtirok etdi. Pandemiya sharoitida ishlashga o'rganish, buning uchun belgilangan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilish, ilgari yo'l qo'ygan xatolarni takrorlamaslik lozim. Bu kabi ishlarda esa senator hamda deputatlar faol bo'lishi kerak. Sessiya avvalida ushbu so'zlar har bir ishtirokchiga xitob sifatida yangradi. Karantin qoidalarini yumshatish degani bu uning butkul bekor qilinganligini anglatmasligini biz hammamiz yaxshi tushunamiz. Ayniqsa to'ylarni o'tkazishga 30 nafardan ko'p bo'lmagan mehmonlarni taklif qilish, bunga qat'iy amal qilinishi saqlab qolindi. Shuning uchun men mana Surxondaryolik bizning faollarimiz, ayniqsa mana nuroniylarimiz, mahalla, xotin-qizlar, hamma jamoatchilik, yoshlar ishtirok qilishyapti. Mana shular albatta shu narsani bizni hayotimizni saqlab qolishlari kerak, chunki bu birinchi navbatda o'zimizning sog'ligimiz. Mana ko'p ommaviy axborot vositalarida biz o'qidikki, to'ydan keyin qanchasi karantinga ketib qolganligini. Shuning uchun bu narsalarni qat'iyan biz mahallalarda targ'ibotini olib borishimiz kerak. Mana shu pandemiya davrida belgilangan vazifalarni amalga oshirishda mahalliy kengashlarning o'zlarini eng ustuvor vazifasi sifatida bilishlari kerak. Shuning uchun men sizlardan iltimos qilaman, faol bo'laylik. O'zimizni fidoyiligimiz bilan xalqimizni ishonchini oqlaylik. Muhokamalar davomida ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning temir daftarga kiritilishi bo'yicha aholi orasida uchrayotgan e'tirozlar, bu boradagi korrupsion holatlarning oldini olish masalalari ham tahlil qilindi. Shu bilan birga pandemiya davrida belgilangan vazifalarni amalga oshirishda mahalliy kengash deputatlarining o'rni borasida tavsiyalar berildi. Hozir senat raisimizni bergan tavsiyalari juda ham asqatdi. Tizimli bu ishlarni qay tarzda yo'lga qo'yamiz va aholini qatlami bilan qanday ishlaymiz? Bu masalada bergan tavsiyalari juda ham o'rinli bo'ldi. Birinchi navbatda to'g'ri ovqatlanishni
aholini ichida targ'ib qilishimiz kerak. Zoom orqali bo'lsa ham xonadonlarda sport musobaqalarini tashkil qilish va jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish kerakligini oilalarga ko'proq targ'ib qilib, Zoom orqali ularni rag'batlantirish choralarini ko'rib, o'sha jismoniy tarbiyani yo'lga qo'yishimiz kerak degan tavsiyalarni berdi. Muhokamalar davomida ijtimoiy iqtisodiy sohalarning to'liq ishlashini ta'minlash masalalariga ham e'tibor qaratildi. Dünyadaki statistik ma'lumotlarga asoslanadigan bo'lsak, har yili mavsumiy gripp va yuqori nafas yo'llari kasalliklari bu fasllarda ko'p uchraydi. Kuz-qish faslida o'tkir respirator kasalliklari fonida koronavirus infeksiyasining qo'shilishi kasallanish darajasini albatta oshiradi. Lekin hammasi o'zimizga bog'liq. Fuqarolarimiz koronavirusga qarshi choralarni susaytirmasdan bajarishda davom etishsa, koronavirus og'ir kechmaydi. Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda O'zbekistonda koronavirus bilan kasallanganlar soni 36968 nafar, sog'ayganlar 32557 nafarni, vafot etganlar 247 kishini tashkil etmoqda. Koronavirus tarqalishining oldini olish choralarini kuchaytirish vazifasi bir on bo'lsa-da so'ygani yo'q. Hududlardagi yirik muassasalar COVID-19 ga gumon qilinayotganlarga birlamchi tibbiy yordam ko'rsatish uchun moslashtirildi. Yo'tal istma kuzatilgani bilan bu COVID-19 ga o'xshamasligi va COVID-19 bo'lmasligi mumkin, lekin ularga aniq tashxis ham qo'yilishi kerak. Ularni koronavirus tashxisi aniq bo'lganlardan alohida ajratib olish maqsadida yuqoridagi kabi maskanlarga olib kelinadi. Bir necha soat ichida tashxis aniqlashtiriladi. Qoraqalpog'istondagi tajriba misolida mavzuni davom ettiramiz. Qoraqalpog'iston Respublikasida ham koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan aholiga sifatli tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida 183ta mobil guruhlar faoliyati yo'lga qo'yildi. Karantin zonasining ish boshlashi bilan bog'liq har bir mutaxassisga tegishli vazifalar belgilanar ekan, albatta birinchi galda ushbu markazga kelgan bemorlarning dardiga davo topishi asosiy maqsad etib belgilanganligi ochilish marosimi ishtirokchilari tomonidan qayd etildi. Bu yerda Toshkent shahridagi davolash maskanlari tajribasini qo'llash asosiy yo'nalish etib belgilangan. Mana ko'rib turibsizlar, bunday katta bir binoda taqsimlash markazi ochilgan. Demak, Nukus shahrining o'zida 1000 o'rinli taqsimlash markazi tayyor ochilishga. Mana bugun birinchisini ochib beryapmiz. Shu narsani bir xursandchilik bilan aytish mumkinki, Qoraqalpog'iston Respublikasida ham mana 10 kun ichida demak 6ta maxsus shifoxonalarni kasallarini davolab uyga jo'natib, ularni dezinfeksiya qilib, o'zligini yo'nalishligi bo'yicha kasallarni qabul qilishga tayyorlab qo'ydik. 390 o'ringa mo'ljallangan karantin hududi. Bu yerga endi koronavirusga chalingan fuqarolar olib kelinadi va tegishli tartibda tekshiruv ishlari olib boriladi. Endi bu yerda temperaturasi 38 dan oshgan navxaslar kelib emlanadi. Bu yerga kelgan navxaslarga hamma sharoitlar yaratilgan. Ular uchun birinchi o'rinda navxaslar, ikkinchi o'rinda ularga qarab atirgan shifokorlar ham hamshira ham sampinga javob beradigan sanitarkalarga sharoitlar yaratilgan. Navxaslar uchun ham ishinda ishlab atirgan doktorlar, medsestralar ham sanitarkalar uchun vaqtinda ovqatlari ham bir marta kiyiladigan kiyimlar hammasi berilgan. Har bir xona 2 nafar bemorga mo'ljallangan. Ventilyatsiya, tabiiy kislorod yetkazib berish, kommunikatsiya tizimi bilan jihozlangan. Bemorlarning ham shifokorlarning ham xavfsizligi to'liq ta'minlangan. Mana bu yerda esa operativ shtab joylashgan, ya'ni karantin zonasidagi kasallarning ahvoli, ularning salomatligi bilan bog'liq savollar, maslahat va konsultatsiyalar uchun bevosita Toshkent shahri UzExpo markaz binosida joylashgan markaziy shtabga bog'lanish imkoniyati mavjud. Demak, vaqtni iqtisod qilib, tajribali shifokorlardan zarur maslahatlar olish ham mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, operativ shtabimizda onlayn video aloqa tizimi o'rnatilgan. Bu aloqa tizimi bir nechta tarmoqqa ulangan bo'lib, u eng asosiy Toshkentdagi UzExpo markazida tashkil etilgan mana shunaqangi markaz bilan to'g'ridan-to'g'ri kunning xohlagan vaqtida video aloqa tizimini o'rnatishga xizmat qilyapti. Bu degani har bir shifokorlarimiz qolaversa mana bu
virüs bilan kasallangan fuqarolarimizni davolayotgan shifokorlarimizga bevosita maslahat kerak bo'lgan paytda ular bilan konsiliumlar o'tkazish uchun mana shunaqangi video aloqa tizimlari tashkil etilmoqda. Qisqa vaqtning ichida bunday zamonaviy imkoniyatlarga ega markazlarning ochilishi mamlakatimizda inson omili, uning manfaatlari davlat siyosati darajasidagi vazifalardan ekanini yana bir marotaba isbotlab turibdi. Xabaringiz bor, Rossiyaning nufuzli tibbiyot muassasalarida faoliyat olib borayotgan 40 nafarga yaqin mutaxassisdan iborat tibbiy guruh yurtimizda bo'lib turibdi. Ular o'zbekistonlik hamkasblari bilan navbatdagi tajriba almashishni Chirchiq shahar markaziy shifoxonasi negizida tashkil etilgan COVID gospitalida amalga oshirdilar. Ular maslahatlashishmoqda, o'zaro fikr almashinishyapti. Muammodan chiqishning eng maqbul yo'llarini izlashmoqda. Masala esa yagona: koronavirusni tezroq bartaraf etish, uning quloch yozishga ulgurgan ildizini chopish. Biz Chirchiq markaziy shifoxonasidamiz. Bu yerda ham rossiyalik shifokorlar guruhi ishlamoqda. Bugun erta tongdan ular o'ta og'ir ahvoldagi bemorlarni ko'rikdan o'tkazishdi. Айдар Тагирович, здравствуйте. Вы сейчас осмотрели больных? Да, мы осмотрели пациентов и реанимационных, соответственно, начали. Biz bugungi ishimizni reanimatsiya bo'limidagi bemorlar ko'rigi bilan boshladik. Har bir kasalning holatini tahlil qilib oldik. Ushbu gospitaldagi hamkasblarimiz bilan birgalikda ulardan ahvoli yaxshilanganlarni davolashning stasionar sharoitga o'tkazilishi zarur degan qarorga keldik. Qolgan bemorlarning ham tahlil natijalarini o'rganib chiqib, davolash choralarini belgilab oldik. Hamkorlikdagi ishimiz samarador bo'ladi degan fikrdaman. Boisi COVID-19 ni davolash borasida o'z ilmiy ishlanmalarimiz va orttirgan tajribalarimiz bilan o'rtoqlashmoqdamiz. O'z navbatida o'zbekistonlik shifokorlardan ham o'rganadiganlarimiz bor. Davolovchi vrachlarimizni ular qo'llayotgan usullar qiziqtirmoqda. Oldimizda turgan vazifa bitta. Bu kasallik qoldirishi mumkin bo'lgan asoratlarning oldini olish, koronavirus keltirib chiqarayotgan o'lim holatlarini kamaytirish va umuman bartaraf etish. O'zbekistonlik hamkasblari bilan hamkorlikda ishlayotgan rossiyalik shifokorlarning Chirchiqdagi guruhi Qozon shahrining tibbiyot muassasalari hamda Moskvadagi Pirogov nomli ilmiy tibbiyot xirurgiya markazi mutaxassislaridan iborat. Rossiyalik hamkasblarimizni bemorlar bir marta kurasiya qildik. Kurasiya davrida hamkasblarimiz bilan birga bemorlarni olib borish tartibi haqida fikr almashdik va bemorlarni birga davolash rejalarini ishlab chiqdik. Ayni paytda Chirchiq shahar markaziy shifoxonasi COVID gospitalida 165 nafar bemor davolanmoqda. Ulardan 5 nafar og'ir ahvolda, tajriba almashish kerak, chunki fikr almashish kerak. Umumiy standartdan tashqari har bir shifokor o'zini ish olib borish yo'li bor. Shunday, orttirilgan tajriba salmoqli, uni maqbullashtirish esa vaziyat taqozosidir. Pandemiya bois esa biz xalqlar birdamligi hamisha borligi, har qanday sharoitda ham insonlar bir-biriga yordam qo'lini yurakdan cho'zishga tayyor ekanligiga guvoh bo'lyapmiz. Ma'lumki, koronavirus infeksiyasining tarqalishiga qarshi kurashishga jalb qilingan tibbiyot va sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlarini qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga muvofiq 14 kunlik faoliyat davri uchun maxsus qo'shimcha rag'batlantirish to'lovi belgilangan edi. Bugun ushbu rag'bat pullari qay tarzda egalariga yetkazib berilyapti? Sirdaryo viloyatidagi jarayonlar misolida mavzuni davom ettiramiz. Bugun kunda Sirdaryo viloyatida ushbu ko'rinmas yo'l bilan 400 nafardan ortiq tajribali shifokorlar va 1300 nafardan ziyod o'rta tibbiyot xodimlari kurashib kelmoqda. O'z navbatida ularning fidoiligi, sadoqat bilan olib borayotgan xizmatlari davlat tomonidan e'tiborsiz qolayotgani yo'q. Koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish tadbirlariga jalb qilingan tibbiyot, sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlarini rag'batlantirish bo'yicha berilgan topshiriqlar ijrosi bo'yicha viloyatda moddiy yordam tariqasida 2 milliard 669 million so'm pul mablag'lari tarqatildi. Moliyalashtirilgan mablag'lar bugungi kunda pandemiyaga qarshi qalqon bo'layotgan viloyatning barcha yuqumli kasalliklar shifoxonalari hamda ko'p tarmoqli tibbiyot shifoxonalari xodimlariga topshirilmoqda.
14 kunlik ish jarayonida shifokorlar, hamshiralar va kichik hamshiralarga ajratilgan maxsus to'lov tarqatilyapti. Hammamiz birga bo'lsakgina bu tashvishli kunlarni yengib o'tamiz. Bugungi kunda Xovos tumanida koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish hamda kasallikka chalingan bemorlarni davolash uchun 68 nafar shifokor hamda 600 nafar hamshira jalb etilgan. Ular har bir bemor sog'lig'i uchun tunu kun xizmat olib borib, jasorat va fidoilik namunalarini ko'rsatmoqdalar. Ularning mehnati munosib taqdirlanib, tibbiyot xodimlarini moddiy rag'batlantirish maqsadida jami 593 million so'm pul mablag'lari tarqatildi. Albatta, ko'rsatilayotgan bu kabi e'tibor va e'tirof shifokorlarga yanada katta mas'uliyat yuklaydi. Tez tibbiy yordamda ishlayotgan hamshiralar, vrachlar, sanitarlar va shoferlarga 593 million pul berilyapti. Undan tashqari mana mobil guruhlarimizga pullar ajratilyapti. Koronavirus pandemiyasi paytida bemorlarga hozir reanimatsion yordam ko'rsatib kelyapmiz. Bizga ko'rsatilayotgan e'tibordan xursandmiz. Xalqimiz salomatligi yo'lida o'z xizmatini ayamaymiz. Xulosa o'rinda aytish kerakki, bugungi kunda Sirdaryo viloyatining har bir shahar va tumanida koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolash hamda ularni oilasi bag'riga sog'lom qaytishlari uchun tizimli ishlar yo'lga qo'yildi. Oliy Majlis Senati Fan, Ta'lim va Sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi tomonidan davra suhbati o'tkazildi. Unda mamlakatimizda oliy ta'lim yo'nalishida amalga oshirilayotgan islohotlar hamda ushbu tizimda uchrayotgan muammo va kamchiliklar to'g'risida so'z yuritildi. Abituriyentlar uchun hayajonli damlar yaqinlashmoqda. Mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalariga qabul jarayonlari va test jarayonlariga ozgina muddat qoldi. Talabalar uchun esa yangi o'quv yili boshlanish arafasida. Xo'sh, bu yil talabalar oliy ta'lim muassasalarida onlayn o'qiydimi yoki odatdagi ta'lim jarayonlarida qatnashadimi? Ularning kontrakt masalalari nima bo'ladi? Bugungi kunda kontrakt to'lovlari o'sha tinglovchini o'qiyotgan xarajatlarini 68% ni qoplaydi xolos. Shunga qaramasdan hozir yana 10% qisqartirish harakat qilinyapti, ya'ni qisqartirilyapti. Endi bundan tashqari, mana belgilanyaptiki, o'sha qarorga binoan yetim, chin yetimlar yoki nogironligi bo'lgan talabalarga yoki o'sha temir daftarga kiritilgan ro'yxatga, temir daftar ro'yxatiga kiritilgan oiladan bo'lganlarga 4 million so'mgacha olib, yana yordam tariqasida kontrakt pullarini to'lab berish masalalari ham ko'tarilyapti. Aholining to'lov qobiliyati pasayganini e'tiborga olib, 10% chegirma berishi taklif qildik. Bu chegirma to'lov qiymati o'zgarmaydi, chegirma berilyapti. Bu chegirmani qoplash uchun o'sha oliy ta'lim muassasasini resurslari safarbar etiladi. Buni qoplash uchun mana bu rektorlarimiz tushunishyapti. Demak, biz qaysi xarajatlarimizni optimallashtiramiz. O'qitish me'yorlarini qayta ko'rib chiqamiz. Qo'shimcha ta'lim xizmatini ko'rsatamiz. O'sha ortadan oshiq ta'lim xizmatini ko'rsatish orqali javob qilamiz. Ikkinchisi, o'sha tabaqalashtirilgan differensiatsiya qilish uchun yordam ko'rsatish talabalarga bizda vuzlarda o'sha bor puli hisobidan bu qo'shimcha pul kelmaydi endi. Bor puli hisobidan manzilli yordam ko'rsatiladi. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda kontrakt to'lov miqdori ta'lim sifatiga ta'sir ko'rsatadimi degan savol o'rtaga tashlandi. Davra suhbatida hozirgi pandemiya sharoitida test sinovlarini o'tkazish masalalariga ham urg'u berildi. 1 million 484 ming nafar abituriyent hujjat topshirgan. Shunda qabul qilinishi bitta o'ringa 10 dan 16 to'g'ri kelyapti. Demak, 1 million 300 mingdan ortiq talaba oddiy o'zimizni jaydari so'z bilan aytganimizda ko'chada qolish kutilyapti. Ya'ni o'qishga kira olmasdi. Bularni ertaga ularda ham ruhan, ham ma'nan qancha ziddiyatlar bo'ladi. Har yili kuzatilib kelayotgan hol. Bu jarayonlarni yechish uchun distansion ta'lim, masofaviy ta'limda, sirtqi ta'limda, kechki ta'limda shakllarini kengaytirish masalasida kerak bo'lsa ularda yana talabgorlarga imkoniyatlar yaratish bo'yicha qanday vazifalar, qanday jarayonlarni biz amalga oshirishimiz kerak va mutasaddilardan bu fikrlarni olmoqchimiz. Buni kerak bo'lsa rahbariyatga, jumladan Senat rahbariyatiga ko'tarib chiqib, bu masalalar bo'yicha yana muammolarni yechishga qaratilgan choralarni ko'rmoqchimiz.
Shuningdek, ta'limni zamon talablariga hamnafas, sifatli tashkil etish borasida taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi. Fuqarolar hayoti va sog'lig'i himoyasini yanada kuchaytirgan holda pandemiya sharoitida yashash va ishlashda davom etish iqtisodiyot va ijtimoiy sohalarning barqaror ishlashini ta'minlash maqsadida karantin talablari bosqichma-bosqich yumshatilmoqda. Mazkur jarayondagi vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi hamda Buxoro va Sirdaryo viloyatlari kengashining sessiyalari bo'lib o'tdi. Yig'ilishda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari ham video konferensiya aloqa tarzda ishtirok etdilar. Unda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri Nurdinjon Ismoilov hamda Qoraqalpog'iston Respublikasidan saylangan parlament deputatlari ham video konferensiya aloqa tarzida ishtirok etdilar. Sessiyada respublikada karantin talablarining bosqichma-bosqich yumshatilishi munosabati bilan amalga oshiriladigan vazifalar atroflicha muhokama qilindi. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining karantin tartibi bosqichma-bosqich yumshatib borilishi munosabati bilan fuqarolarning sanitariya talablariga qat'iy rioya etishni, aholiga o'z vaqtida va yuqori sifatda birlamchi tibbiy sanitariya yordami ko'rsatilishini tashkil etish borasida olib borilayotgan ishlar haqidagi axborot eshitildi. Shuningdek, Sog'liqni saqlash vazirligining murojaati o'qib eshitildi. Shu bilan birga jamoat joylarida, odamlar ko'p yig'iladigan maskanlarda, ayniqsa oilaviy tadbirlar, to'y ma'rakalar o'tkazishda fuqarolarning sanitariya talablariga qat'iy rioya etishi ustidan jamoatchilik va deputat nazoratini kuchaytirishga kelishib olindi. Sessiyada so'z olgan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri Nurdinjon Ismoilov koronavirus pandemiyasi qanchalik murakkab vaziyatni yuzaga keltirmasin, oqilona yo'l tutilganligi tufayli mamlakatimizning ijtimoiy siyosiy sohalarida amalga oshirilayotgan islohotlar to'xtab qolmay, izchil davom ettirilganini, iqtisodiyot tarmoqlari, qishloq xo'jaligi, sanoat korxonalari, umuman barcha soha va tarmoq faoliyati karantin talablariga qat'iy amal qilingan holda olib borilganligini alohida ta'kidlab o'tdi. Sessiyada mahalliy kengash deputatlarining fikr mulohazalari va takliflarini inobatga olgan holda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining tegishli qarori qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti raisligida joriy yilning 12-avgust kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida joylarda fuqarolarning sog'lig'ini muhofaza qilishni ta'minlash, ularning tibbiy xizmatlardan to'liq foydalanish imkoniyatlarini yaratgan holda iqtisodiyot va ijtimoiy sohalarning barqaror ishlashiga erishish, aholining yashash sharoitini yengillashtirish maqsadga muvofiqligi ta'kidlangan edi. Shunga ko'ra sessiyada viloyat hokimining birinchi o'rinbosari Farhod Umarov so'zga chiqib, viloyatda karantin cheklovlari yumshatilishi natijasida qayta tiklanayotgan faoliyat turlari, tadbirkorlik subyektlari, ularga qo'yilayotgan talablar haqida to'xtaldi. Aytib o'tilganidek, pandemiya davrida tadbirkorlarga ko'rsatilgan yordamlar va karantin talablarining yumshatilishi natijasida hozirda 450 ta sanoat, 163 ta qurilish korxonasi to'liq faoliyatini tikladi. Umuman olganda, mana shu jarayonda 8430 ta tadbirkorlik subyekti faoliyati tiklanishi natijasida 53 mingdan ziyod fuqaro ish joylariga qaytishi kutilmoqda. Ushbu masalada O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari Narimon Umarovning ham fikr mulohazalari tinglandi. Shundan so'ng sessiya kun tartibiga viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i Ilhom Narziyevning karantin tartiblari bosqichma-bosqich yumshatib borilishi munosabati bilan fuqarolar sanitariya talablariga qat'iy rioya etishlari zarurligi, aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordamining o'z vaqtida va sifatli ko'rsatilishi yuzasidan viloyat aholisiga murojaati o'qib eshitildi. Deputatlar tomonidan bu borada o'rtaga tashlangan takliflar muhokama qilindi. Sessiyada muhokama etilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Mamlakatimizda pandemiya davrida aholi salomatligini muhofaza qilish, xavfli virus tarqalishining oldini olish, davolash hamda profilaktikasi uchun barcha chora-tadbirlar ko'rilgan. Endilikda karantin talablarining yumshatilishi bilan aholining sanitariya gigiyena qoidalari asosida hayot kechirishini ta'minlash muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda. Oliy Majlis spiker o'rinbosari, Jizzax viloyatidan saylangan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, Senat a'zolari, xalq deputatlari, viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatlari, tegishli tashkilotlar rahbarlari ishtirokida o'tgan video konferensiya shaklidagi sessiyada asosiy e'tibor aynan shu mavzuga qaratildi. Sessiyada so'zga chiqqanlar pandemiya davrida aholini kasallik yuqtirishdan himoya qilish,
zarur dori darmon ta'minoti, oziq-ovqat zaxirasini yaratish, asosiysi kuchli ijtimoiy himoya tadbirlari bo'yicha olib borilayotgan ishlarga e'tibor qaratdi. Karantin tartiblarining yumshatilishi bilan to'y marosimlarini belgilangan tartib-qoida asosida o'tkazilishini ta'minlash, bozorlarda, tashkilotlarda, shuningdek qurilish obyektlarida sanitariya va gigiyena talablariga amal qilish, aholining e'tibori va hushyorligini oshirish bo'yicha deputatlar faolligi zarurligi qayd etildi. Parlamentlararo xalqaro hamkorlik yo'lidagi muloqot. Malayziyada ikki mamlakat qonun chiqaruvchi organlari o'rtasida hamkorlikni yanada rivojlantirish va mustahkamlash masalalari muhokama qilindi. Unda Vakillar palatasining yangi saylangan spikeri Azhar Azizan Harun parlamentlar o'rtasida do'stlik guruhi tashkil etilganiga to'xtalib, qonun ijodkorligi sohasida tajriba almashinuvi to'g'ridan-to'g'ri muloqotlar aloqalarimiz rivojlanishiga asos bo'lib xizmat qilishini ta'kidladi. O'zbekistonning Kuala-Lumpurdagi elchisining parlament spikeri bilan kechgan uchrashuvda Azhar Harun O'zbekiston-Malayziya parlamentlari aro aloqalar faollashayotganidan mamnunligini bildirdi. Bunda may-iyun oylarida qonun chiqaruvchi organlar o'rtasida bo'lib o'tgan onlayn forumlarda qator kelishuvlarga erishilgani sababdir, dedi spiker. Deputatlar korpuslar o'rtasidagi aloqalarni yangi yo'nalishlarda davom ettirish zarurligi ta'kidlandi. Pandemiyaga qaramasdan tajriba almashish uchun onlayn muloqotlarni yo'lga qo'yish kelishildi. Malayziya tomoni O'zbekistonda iqtisodiyotni yanada liberallashtirish, modernizatsiya qilish, davlat boshqaruvi va sud huquq sohasini takomillashtirishdagi o'zgarishlarni yuqori baholaydi. Kuala-Lumpur Toshkent bilan savdo, investitsiya va turizm bo'yicha hamkorlikni kengaytirishdan manfaatdor ekanligi qayd etildi va qo'shma savdo qo'mitasi faoliyatini qayta boshlash hamda 3-chi yig'ilishni o'tkazishga kelishildi. Biz mamlakatingizni Markaziy Osiyo mintaqasidagi muhim siyosiy iqtisodiy sherik deb bilamiz. Shu munosabat bilan siyosiy, savdo-iqtisodiy, sarmoyaviy, madaniy-gumanitar sohalarda, shuningdek, sog'liqni saqlash, turizm va ta'lim yo'nalishlarida ikki tomonlama munosabatlarimizni mustahkamlash va kengaytirishdan manfaatdormiz. Keyingi yillarda O'zbekiston-Malayziya parlamentlararo aloqalar sezilarli darajada faollashganini alohida ta'kidlash lozim. Ishonchim komil, parlamentlar o'rtasida do'stlik guruhi tashkil etilgani, qonun ijodkorligi sohasida tajriba almashinuvi, to'g'ridan to'g'ri muloqotlar hamkorligimiz rivojlanishiga asos bo'lib xizmat qiladi. Umid qilamanki, yaqin kelajakda pandemiya barqarorlashgach, O'zbekistonga borish niyatidaman. Yurtingizning tarixi, madaniyati va me'moriy merosi meni doim hayratga solgan. Turli yo'nalishlarda aloqalarni faollashtirish do'stona munosabatlarimizni yanada mustahkamlaydi. Uchrashuvda yuqori malakali kadrlarni tayyorlash va bu borada tajriba almashish masalalari ham e'tiborda bo'ldi. Ikki davlat universitetlarining hamkorlik istiqbollari, O'zbekiston Davlat Boshqaruvi Akademiyasi va Malayziya Milliy Boshqaruv Instituti o'rtasidagi aloqalar xususida ham so'z bordi. Muloqot yakunida tomonlar parlamentlar o'rtasida navbatdagi onlayn forumini shu yilning sentyabr oyida o'tkazishga kelishib olindi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatida qonun hujjatlari talablari asosida tekshirish o'tkazilgani hamda jamiyatga nisbatan raqobat to'g'risidagi qonun talablari buzilishi alomatlari bo'yicha ish qo'zg'atilganligi to'g'risida xabar berilgan edi. Mazkur ish qo'mita maxsus komissiyasining navbatdagi yig'ilishida ko'rib chiqildi. Komissiya tomonidan joriy yilning 3-avgustida ish qo'zg'atilgan bo'lib, ishni ko'rib chiqishda jamiyat vakillarining qo'shimcha materiallarni o'rganish talab etishi, shuningdek komissiya a'zolarining 3-2 qismi mavjud bo'lmaganligi uchun ishni bugungi kunga qoldirib kelgan edi. Navbatdagi, demak, bugungi kundagi 9-avgustda maxsus qo'mita maxsus komissiyasining yig'ilishida ushbu holatlar atroflicha ko'rib chiqildi. Shuningdek, komissiya yig'ilishida UzAuto Motors aksionerlik jamiyati tomonidan yengil avtomobillarning narxlari asossiz oshirilganligi, shuningdek, yengil avtomobillarni iste'molchilarga realizatsiya qilishda, shuningdek, dillerlik faoliyatini olib bormoqchi bo'lgan tadbirkorlik subyektlariga bozorga kirishni taqiqlash kabi ustun mavqeni suiiste'mol qilish holatlari mavjudligi aniqlandi. Yuqoridagi holatlarni ko'rib chiqib, komissiya o'z qarorini qabul qildi. Unga asosan, UzAuto Motors aksionerlik jamiyatiga qonun buzish holatlarini bartaraf etish va kelgusida yo'l qo'ymaslik, jumladan, yengil avtomobillar narxini o'rtacha 3 milliondan 19 milliongacha
bo'lgan summaga kamaytirish, shuningdek korxonaning marketing strategiyasidan kelib chiqib, avtomobil, yengil avtomobil narxlarini 10-29% kam bo'lmagan darajada qayta ko'rib chiqish masalasi qo'yildi. Shuningdek, komissiyaning ko'rsatmasida iste'molchilarga yengil avtomobillarni realizatsiya qilishda navbatning shartnomalarining ketma-ketligiga rioya qilish, shuningdek, dilerlik faoliyatini yuritmoqchi bo'lgan, istagi bo'lgan tadbirkorlik subyektlarini bozorga kirishga to'sqinlik qilmaslik, shu bilan birga dilerlar bilan tuziladigan shartnomalarda shartnoma predmetiga taalluqli bo'lmagan shartlarni kiritmaslik to'g'risida majburiyatlar yuklatildi. Shu bilan birga UzAvtomotors aksionerlik jamiyatida qo'mitaning qaror va ko'rsatmasini bajarish uchun bir oy muddat berildi. Ushbu muddat ichida jamiyat qarorda ko'rsatilgan qonunbuzilishlarni ixtiyoriy ravishda bartaraf etishi yoki qarordan norozi bo'lgan taqdirda belgilangan tartibda qo'mita hay'atiga yoki sudga murojaat qilish huquqlari tushuntirildi. Mamlakatimiz chegara bojxona postlarida o'tkazilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida respublikamiz hududiga noqonuniy ravishda kirib kelayotgan dori-darmon vositalari, giyohvandlik moddalari hamda boshqa mahsulotlar to'xtatib qolindi. Sifati kafolatlanmagan va bojxona rasmiylashtiruvini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan dori vositalari inson salomatligiga jiddiy xavf tug'dirishi mumkin. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida ana shunday urinishlar bartaraf etildi. Poytaxtimizning Shayxontohur tumani hududida o'tkazilgan mazkur tezkor tadbirda fuqarolar Botirov va Vakilovlar 5 dona qog'oz qutularda hujjatlari bo'lmagan chet elda ishlab chiqarilgan 2000 qutti dori vositalarini sotishga urinayotgan vaqtida to'xtatib qolindi. Shuningdek, fuqaro Vakilovning Captiva rusumli avtotransport vositasi ham belgilangan tartibda xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda avtoulov salonida ham 600 qutti dori vositalari borligi aniqlandi. Hisob-kitoblarga ko'ra, mazkur dori vositalarining umumiy qiymati 663 million so'mni tashkil qilmoqda. Toshkent shahar Yakkasaroy tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbirda yana bir fuqaro qog'oz qutularga solingan 1200 dona pulsoksimetrlarni sotishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Dorixonalardan tashqarida 120 million so'mga realizatsiya qilinayotgan mazkur tibbiy buyumlar hozirda vaqtincha saqlovga olindi va holat yuzasidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Yana bir holat Andijon viloyati bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan Oltinko'l tumanida aniqlandi. Tadbir davomida fuqaro Ikromjonov boshqaruvidagi Mercedes-Benz yuk avtomashinasi to'xtatilib, belgilangan tartibda va xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada mazkur avtomashinada xorijda ishlab chiqarilgan, ammo bojxona rasmiylashtiruvini tasdiqlovchi bironta ham hujjatlari bo'lmagan Mantalin nomli dori vositalari noqonuniy ravishda olib ketilayotganligi aniqlandi. Jami 2000 dona kapsuladan iborat mazkur dori vositalarining umumiy qiymati dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 50 million so'mni tashkil qilmoqda. Navoiy viloyatida ham dori vositalarining kuryerlik jo'natmalari orqali noqonuniy ravishda olib kirishga bo'lgan urinishlarning oldi olindi. Mazkur tezkor tadbirda kuryerlik tashkilotlaridan birining nomiga chetdan keltirilgan jo'natmalar belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazildi. 300 donadan ziyod mazkur dori-darmonlarning umumiy qiymati dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 95 million 210 ming so'mni tashkil qilmoqda. Shuningdek, viloyat bojxonachilari yana bir holatda yo'l-yuk kuzatuv hujjatlarida qayd etilmagan holda qiymati 12 million 600 ming so'mni tashkil qiluvchi 105 dona aksafar dori vositalarini kuryerlik jo'natmalar orqali olib kirilishining oldini olishdi. Yana bir holatda esa kuryerlik jo'natmalaridagi sochiq va choyshab qutulari ichiga dori vositalari yashirilib, qayta qadoqlangani ma'lum bo'ldi. 23 turdagi 10 ming donadan ziyod dori vositalarini yashirin ravishda olib kirishmoqchi bo'lishgan. Mazkur dorilarning umumiy qiymati esa dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 97 million 190 ming so'mni tashkil qilmoqda. Narkotik moddalarning noqonuniy aylanmasi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi xodimlari va huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari hamkorligida Bekobod tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida VAZ-2106 rusumli avtoulov kuzatuvga olindi. Fuqaro Kaharov mashinadan tushib, yo'l chetida yotgan qora rangli polietilen o'ramni oladi hamda mashinada harakatlanishda davom etadi. Shundan so'ng bojxona xodimlari tomonidan kuzatuvga olinganini sezib qolgan ushbu shaxs zudlik bilan qo'lidagi o'ramni mashina oynasidan tashqariga uloqtiradi.
mazkur uram ekspertlar va xolislar ishtirokida ochib ko'rilganida undagi moddaning sof vazni 750 gram bo'lgan gashish giyohvandlik vositasi ekanligi aniqlandi va ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Qashqadaryo viloyati bojxona boshqarmasi xodimlari va viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligidagi tezkor tadbirlarda ham bir qator qonunbuzarliklar fosh etildi. Jumladan Kitob tumanida fuqaro Niyozovning yashash xonadoni belgilangan tartibda va xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda tomorqadagi anor daraxtlari ostida 15 tup kannabis o'stirilayotganligi aniqlandi. Shuningdek, xonadonda yana 2 tup shu turdagi giyohvand o'simlik quritilgan holda saqlanayotganligi ham fosh bo'ldi. Shu tariqa jami sof og'irligi 31 kg 500 gram kannabis va 110 gram marixuana giyohvandlik moddasi ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Yana bir qiziq holat. Bojxona organlari faoliyatiga joriy qilingan xavfni boshqarish tizimida eksportga chiqarilayotgan meva-sabzavotlar asosan yashil yo'lak orqali rasmiylashtirilmoqda. Shunga qaramay, ayrim shaxslar tomonidan ushbu turdagi mahsulotlarni eksport qilish jarayonida qonunbuzarlik holatlari sodir etilmoqda. Lekin bu mazkur qulayliklarni istalgancha suiiste'mol qilish mumkinligini anglatmaydi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi Navoiy chegara bojxona posti xodimlari tomonidan aniqlangan navbatdagi qonunbuzarlik holatida mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan biri tomonidan qo'shni davlatga eksport qilinayotgan meva-sabzavotlar hujjatlarga nomuvofiq tarzda olib chiqilayotgani fosh bo'ldi. Qo'shni davlat fuqarosi Xalniyazov boshqaruvida respublikamizdan chiqib ketayotgan Volvo rusumli avtotransport vositasiga hujjatlarga ko'ra aslida 21 tonna 630 kg olma ortilgan bo'lishi lozim edi. Ammo bojxona ko'rigi davomida olmalar atigi 177 kg ekanligi, uning o'rniga esa 22 tonna 438 kg uzum, shuningdek salkam 280 kg shaftoli ortilganligi fosh bo'ldi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda. Siz Axborot 24 dasturini tomosha qildingiz. E'tibor uchun tashakkur. Salomat bo'ling.